Pifagor teoremasiga doir yana masalalar ko'ramiz. Biz to'g'ri burchakni uch burchakdan qarayotgandik. Ya'ni bitta burchagi 90 gradusli burchak. Uch burchak. Uni tomonlari mana eng katta tomoni gipotenuza deb yuritiladi. Qolgan ikkita tomoni katet deyiladi. Demak, eng katta tomon gipotenuza. Qolgan ikkita tomonlari katet deb yuritiladi. Demak, mana bu katet. Mana bu tomon ham katet. Mana bu ikkita tomonni A va B bilan belgilaylik. A B gipotenuzani C bilan belgilaylik. U holda biz bitta tenglik yozdik. A kvadrat qo'shib B kvadrat teng C kvadrat. Ya'ni katetning kvadrati qo'shib katetning kvadrati teng gipotenuzaning kvadrati. Yoki boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, katetlar kvadratlarining yig'indisi gipotenuzaning kvadratiga teng. Demak, eng katta tomon alohida bitta tomonda bo'ladi. Kichik tomonlar kvadratlari yig'indisi ikkinchi tomonda bo'ladi. Xo'sh, shu tenglik yordamida yana misol masalalar ko'ramiz. Mana keyingi masala, birinchi masala. To'g'ri burchakli uch burchak, mana belgisi turibdi. Bitta tomon 12 ga teng. Noma'lum x gipotenuza x plus 6. Demak, bu tomondan 6 ga katta. X ni toping. Masalani yechamiz. Demak, bu masalalarni yechishda ham asosiy formulamiz mana bu formula bo'ladi. Mana shu formula Pifagor teoremasini ifodalaydi. Ya'ni katetlar kvadratlarining yig'indisi gipotenuzaning kvadratiga teng. Demak, shu formulani eslab qolsangiz bo'ldi. Demak, bu yerda o'ng tomonda c kvadrat, ya'ni eng katta tomonning kvadrati bo'lishi kerak. Bu uch burchak uchun bu tenglikni yozadigan bo'lsak, x kvadrat qo'shib 12 ning kvadrati teng x plus 6 ning kvadrati. Qavslarni ochamiz bu yerda. X kvadrat bu 144. X kvadrat qo'shib 12x qo'shib 36. Va x kvadratlar o'chirib tashlaymiz. 36 ni bu yoqqa o'tkazamiz. U holda 12x teng 144 minus 36. Xo'p, 12 ga bo'lib yuboraylik. X teng 144 ni 12 ga bo'lsak 12, 36 ni 12 ga bo'lsak 3. Demak, bu 9 ga teng ekan. Shunday qilib x 9 ga teng ekan. X 9 ga teng bo'lsa, u holda gipotenuza 9 qo'shib 6 15 ga teng. Va x 9 ga teng. Demak, uch burchakning tomonlari 9, 12 va 15 ga teng ekan. Navbatdagi misolga o'tamiz. Mana bu ikkinchisi. Gipotenuza berilgan, eng katta tomon berilgan 25 ga teng. Qolgan ikkita tomonlari 3x va 4x. Xo'p, shu katetlarni topamiz. Ikkita tomonni, kichik tomonlarni topamiz. Bundan buyog'iga biz ularni katetlar deb yuritamiz. Katetlarni topamiz. Yana mana shu formuladan foydalanamiz. Buni kvadrati qo'shib buni kvadrati 25 ning kvadratiga teng. Demak, 3x kvadrat qo'shib 4x kvadrat teng 25 ning kvadrati. Va bu yerda 9x kvadrat 16x kvadrat teng 25 ning kvadrati. 9 ga 16 ni qo'shsak 25 bo'ladi. X kvadrat teng 25 ning kvadrati. Va 25 ga bo'lib yuboramiz. O halda x kvadrat teng 25. Bu yerda x teng 5 ekani kelib chiqadi. Biz x ni topdik. Har doim ishlab bo'lgandan keyin yana masalani shartiga qaraymiz. Nimalarni topish kerak degan savolga yana javob beramiz. 4x va 3x ni topish kerak. Ha, biz x ni topdik. Demak, 4x teng 4 ko'paytiruv 5 20 ga teng bo'ladi. 3 ko'paytiruv 5 15 ga teng bo'ladi. Shunday qilib, to'g'ri burchakli uch burchakning katetlari 20 va 15 ga teng ekan.
Navbatdagi masalaga o'tamiz. Uchburchakning 3 ta tomoni berilgan. 4, 5 va 6 ga teng. 6 ga teng bo'lgan tomonga, ya'ni eng katta tomonga balandlik tushirilibdi. Mana perpendikulyarlik belgisi yozilgan. Balandlik tushirilgan. Balandlik ajratilgan ajratgan kesmalar mana bu katta tomonda x va y ga teng bo'lgan kesmalarni ajratyapti. X va y larni toping. Topamiz. Bu yerda biz mana bu yerda to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lishidan foydalanamiz. Mana bu yerda to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lyapti. Shundan foydalanamiz. Balandlikni h bilan belgilab qo'yaylik. U holda mana bu to'g'ri burchakli uchburchak uchun biz mana bu tenglamani yozadigan bo'lsak, x kvadrat qo'shib h kvadrat, xo'p, demak bu yerda x va y larni topish kerak. Mana bu uchburchak uchun tenglamani yozsam, x kvadrat qo'shib h kvadrat teng 4 kvadratda. Bitta tenglama. Endi o'ng tomonda ham mana bu yerda ham to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lyapti. Y kvadrat qo'shib h kvadrat teng 5 kvadratda. İkita tenglama hosil qildik. Yuqoridagidan pastagini ayiramiz. Ayirsak, h kvadrat minus h kvadrat 0 bo'ladi. X kvadrat minus y kvadrat teng. Hop, bunisidan unisini ayiraylik. Çünkü bir yerde 4'nin kvadratı 5'nin kvadratından küçük. İkinciden birincisini ayıramız. Yani birinci tenliğini ayıramız. İkinci tenliğinden. Y kvadrat minus x kvadrat ten 5'nin kvadratı minus 4'nin kvadratı. 5'nin kvadratı 25, bu 16. 25 minus 16, 9 ga teng. Hop, bitta tenglama hosil qildik. Lekin ikkita noma'lum. Bizga yana bitta noma'lum kerak bo'ladi bu yerda. Yana bitta tenglama kerak bo'ladi. Lekin x qo'shuv y 6 ga teng. İkinci tenglamamiz bizni. X qo'shuv y teng 6. Mana tenglamalar sistemasi hosil qildik. Ayrim hollarda bitta tenglamadan topishimiz mumkin. Ayrim hollarda tenglamalar sistemasi hosil qilishimiz mumkin. Mana bu yerdan y'ni topadigan bo'lsak, y teng 6 minus x ga teng. Uni x o'rniga olib borib qo'yamiz. Bu holda y kvadrat minus ya y'ni o'rniga olib borib qo'yamiz. Y'ni o'rniga olib borib qo'ysak, 6 minus x ning kvadrati 36 minus 12x plus x kvadrat. Minus x kvadrat teng 9 ga. Mana bu tenglamani hosil qildik. Bu yerdan x ni topamiz. X kvadratlar bir-birini yo'qotadi. Bu yerda 12x. Xo'p, 9 ni bu yerga o'tkazamiz, buni o'ng tomonga o'tkazamiz. 36 minus 9 27 bo'ladi. X teng 27 bo'lib 12. 9 taqsim 4 bo'ladi. Bu x ni topdik. Demak, mana bu kesma 9 taqsim 4 ga teng ekan. Endi y ni topish qiyin emas. Mana bu formuladan topib qo'ysak bo'ladi. Y teng 6 minus 9 taqsim 4. 24, 24 dan 9 ni ayirsak 15. 15 taqsim 4. Shunday qilib javob x teng 9 taqsim 4 ga, y teng 15 taqsim 4 ga.